Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, va sizlar bilan men yana Akim. Biz bugun fermerchilik bilan shug'ullanamiz. Fermerchilikka bir borsam degandim. Yo'lda ovqatlanib olaman. Tishimni yuvish esimdan chiqibdi. Bolalar, har kuni tishinglarni yuvish esinglardan chiqmasin. Kechqurun sovuq bo'lib ketdi. Ketdik agarotga. Kechqurun bilmadim, quruq bo'lyapti. Yaxshi uxlamadim do'stlar. Va biz ketdik. Yo'q, bir kechaning ichida shuncha suv qurib va shuncha narsa qurib ketibdi. Demak, suv olishga to'g'ri keladi. To'xtanglarchi, bu yer ham. Bu yerda ham suv ozgina qopdi. Va ketdik, qadrli do'stlar. Suv olaman, olaman, olaman. Suv, suv, suv. Qadrli do'stlar, buni ko'ryapsizlarmi? Buni yopib tashlashibdi. Ko'rib turganingizdek, yopib tashlashibdi. Shuncha suv qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Demak, shekilli, yangi quduq qazishmoqchi shekilli, va bu boshqa joyda bo'ladi. Men gubernatordan so'rab ko'ray. Gubernator bilsa kerak. Yaxshilab ko'rib olaylik. Mana gubernatorning uyi. Assalomu alaykum, gubernator. Nimaga suvni yopib tashladingiz? Qanaqasiga? Hech qanaqa suv yopiq emas. Yo'q, yopiq-ku, o'zingiz ko'ring. Ha, yopiq. Bor yo'qligi, men sen odamlarni bilaman. Sizlar ishlamaslik uchun faqat shunaqa qilasizlar. Bir tiyin bermayman senga. Bor yo'qligi, tushundingmi? Bor, hech nimani tushunmaydi bular. Qadrli do'stlar, bular mendan bir nimani yashirishyapti shekilli. Do'stlar, bular mendan bir nimani yashirishyapti. Buni bilishim aslo kerak. Nima qilishyapti bular? Har faqat yashiradi, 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 yashiradi. Jonga tegib ketdi. To'xtanglar-da, shu quduqda bir gap bor. Bular yangisini yasashmoqchi emas. Mer ham juda ham ko'p gapirmadi. Voy, sen, ket bu yerdan. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Hech nimaga tegmayapman. Kirmoqchi edim, do'stlar. Mayli, mana bu yerda bitta odam. Mana. Voy, ket bu yerdan. Nimaga men? Ket bu yerdan debman. Men suv olishim kerak bu quduqdan. Ana agarotim qurib qolibdi. Olsam bo'ladimi? Yo'q, hali u yerda daniy bor. Bor. Uzoqqa. Nimaga buni yopib qo'ydingiz? Siz yopib qo'ydingizmi? Yo'q. Buni men yopganim yo'q. Kim yopdi? Bilmayman. Bor debman senga. Men bir kirib ko'rishim kerak. Yo'q, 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 yo'q. Kirma, kirma, kirma. Kirma. Bor, bor. Hali u yerda daniy bor. Shu yerdan suv ol. Nimaga siz buncha yashiryapsiz? Bitta kirib ko'ray. Yo'q, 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 akam, bor, bor, men yerda eshitmagan. Shular do'stlar bir nimani yashirishyapti. Bu yerda ham suv qurib qo'ygan. Xayriyatam ketdi-da shu. Yo, xayriyat. Siz menga gapiryapsizmi? Yo'q, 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 boraver, boraver, eshikni qil. Ketdik do'stlar, bular bir xayriyat ketdi. Do'stlar, shetirlar. Faqat o'la, men yerga faqat o'zimiz kiramiz. Akib kirmasa deydi. Bular bir nimani mendan yashirishyapti, eshitdingizmi? Menga kirish mumkin emas ekan. Do'stlar, o'zingizni aylanib kelaylik. Menda bir ajoyib g'oya bor. Kechqurun aylanamiz va asta kirib ko'rishimiz kerak. Ungacha kuzataylik. Asta xuddi biz ko'rmagandek qilamiz. Asta kiraylik. Op, op. Opali, opali, op, op, op. To'xtanglar do'stlar, bu yerga kirib ko'rish kerak. Op, mana shu yerda joycha bor ekan. Do'stlar. Voy, aka. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Hech nimaga tegmayman. Ketdim, ketdim. Bor, kelma bu yerga. Yaxshilab ko'rib olaylik. Bo'ldi, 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 ko'rdik, ko'rdik, do'stlar, ko'rdik. Demak, kechqurun bo'lishini kutib turish kerak. Hozir men kamerani o'chirib turaman va kechqurun bo'lsa aytaman do'stlar.
Va bo'ldi do'stlar, mana kechqurun bo'ldi, ko'rib turganingizdek, hozir asta yashirinib olib kirishimiz kerak. Qachonki hamma jitillar kirsa, keyin biz asta kirib u yerda nima borligini ko'ramiz. O'zimiz bilan bironta qilich ovlaylik, kerak bo'lib qolishi mumkin. Ovqatlanib olish kerak. Bo'ldi do'stlar, xarajlikka solib qo'yaylik. Qani asta ko'raylikchi, hamma jitillar uxlashdi. Demak, asta boramiz do'stlar. U yerda eshitib qolishsa bizni jim-jim-jim ko'ryapti. Asta yashinib olishimiz kerak. Hop, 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 hop. Ha, yashinib oldik. Do'stlar, hop, hop. Ko'rmasin. Hamma yo'qdi, la'nat jitillar. Kirdik. Hop, hop, hop. Ko'rmasligi kerak. Ko'rmasin do'stlar, u bizni ko'rmasin. Asta yashinib olishimiz kerak. Oy, ket bu yerdan. Yana ko'rdi. Do'stlar, qochdik. Asta qochishimiz kerak. Ket bu yerdan. Bo'ldi, ketdik. Mayli, ketdim. Men hech nimaga tegmadim. Do'stlar, u bizni ko'rmasligi kerak. Asta, mana shu yerda teshikcha bor ekan. Asta kirib olishimiz kerak. Yana yon bilan. Oh, kirish qiyin. Oppa! Do'stlar, bu jitillar shuncha suvni nima qilishgan? Vau! Essiz quduq. Vay, qanday bu yer sassiq. Ketdik do'stlar, bir pastga tushaylikchi. Nima? Yashirin bunkermi? Pastga tushaylik. Bunchalik pavuchina bosib ketganini qaranglar do'stlar. Bu yerda nima odam o'ldirgan ular? Bu yerda biron nima yashirishyapti, yaxshilab qaraylik do'stlar. Hop. Bu nima? Ana narsa nima? Bu yerda oddiy narsa. I, ko'ryapsizlarmi do'stlar? Oddiy richak. Richak shekilli mana shu eshikni ochadi. A, qo'lim yetmayapti. Qo'lim yetishi uchun ko'proq like qo'yinglar, iltimos. Hoppa! Vau! Sal basroq. Vau! Shuncha tilla, izumrud. Vau, olmozlarni qaranglar. Olmozlarni. Vau! Shu kuchim boricha baqirardim, lekin kim o'tirish kerakda? Do'stlar, vau! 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 Vau, do'stlar. Vo, bu mayakmi? Mayak nech pul turishini bozorda bilasizlarmi? Vau! Bu mayak bozorda 5000 kristal turadi. O'ylayapsizlarmi? Shu eng qashshoq qishloqchada shuncha boylik, shuncha narsa. Vau, mana o'z narsalarni ko'ryapsizlarmi? Qo'rqib ketyapman, qadrli do'stlar. Asta boraylik. Bu yerda bitta gap borligini bilaman. Bu yer nima? Bizga yordam ber, iltimos. Ha, nima bo'lyapti? Iltimos, yordam ber bizga, yordam ber. Sizlar oddiy jitilmisizlar? Sen oddiy odammi? Ha. Qoch bu yerdan qoch. Nimaga sizlar qanday qilib bu yerga kelib qoldinglar? Bizlar qiziquvdik, nimaga bu yerni yopib qo'yishgan, quduqni nimaga yopib qo'yishgan, shuning uchun bilgimiz kelgandi. Va nimaga endi bu yerga tushib qoldinglar, nimaga? Bu jitillar bizni tutib olib, har yili eksperiment qilib va oxirida bugun o'ldiramiz deyishdi. Voy, nima qilishim kerak? Bizga yordam ber. Do'stlar, yordam beraymi? Bularni eksperiment qilisharkan. Tez chiqib olinglar. Qayerdan o'tish kerak? Ha, mana. Eshik ochilar ekan bu yerdan. Ko'ryapsizlarmi? Qaranglar. Qanday ochilar ekan? Mana. Hamma chiqib oldi. Bu mayakni olaymi, olmaymi? Qimmatmi? Mayli. Yib, qizil narsalar yondi. Signalizatsiya shekilli. Do'stlar, akim kirdi. Biz hozir 5 daqiqadan so'ng quduqni portlatamiz. Hozir politsiyaga aytamiz. Ketdik, politsiyaga aytamiz.
Ketik dostlar dostlar ketik. Hamasını urup taşıyımız. Va polisiyaga aytamız. Çıktık çıktık çıktık. Hop hop. Ham meni tagimni tag meni jitilarim en cinayetçi oğra iken dostlar dostlar kayırdan çıkardım. Sindirban bu yaptı. Hemen koç. Yoldan koç. Uraman. Yoldan koç. Hemenler cinayetçiler. Polise gel tamam. Tezrok polise kesin. Bunlar beni öldürüşmokçu. Öldüradı bunlar. Ol ol. Polise polise tezrok gel. Polise. Ben kanayı uzun tutup duraman. Mali dostlar polise kesin. Ben kanayı duraman. Buna cinayetçiler bulan. Mali dostlar.